Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan bugun Arzon sport anjomi, ya'ni Jugu bilan uy sharoitida qilsa bo'ladigan mashqlar haqida gaplashamiz. Bugungi qiladigan mashqlarimiz asosan insonning yelka va qanot sohasidagi muskullariga foyda beradigan mashqlar haqida gaplashamiz. Marhamat, biz boshladik. Albatta bu mashqlarni o'ziga tushadigan nagruzka, ya'ni og'iqqa qarab, sekin asalik bilan haftadan haftaga yoki oydan oyga ko'tarib borishni maslahat beramiz. O'ylaymanki, bu video siz uchun foydali bo'ldi. Keyingi videolarimizda xuddi shunga o'xshash uy sharoitida bajarsa bo'ladigan sport mashqlari haqida gaplashamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, sog' bo'lasiz.